Xonanda Jaloliddin Ahmadaliyev bergan intervyusida san'atga kirib kirgunga qadar nima ishlar qilganini aytdi. Mahallamizda 18-maktabda o'qiganman. Maktabni bitirib, kollejga topshirganman. Lekin u yerda o'qimaganman. Rossiyaga ishlash uchun ketganman. U yerda 3 yil ishlab kelganman. Rossiyaga 18 yoshda ketib, 21 yoshda qaytib kelganman. Akalarim o'sha yerda ishlagan. Meni ular ishlashga chaqirgan. 3 yil avtomobillar yuvish shoxobchasida ishlaganman. Orada qurilishda ishlaganman. O'zbekistonga kelib ham avtomobillar yuvish shoxobchasida ishlaganman. Keyin kosibchiga shogirdlikka tushganman. Shunday qilib hozirgi darajaga erishganman, deydi u.